Ne shuni boshida aytmading? Mana shunaqa urishishingizni bilib aytgim kelmadi-da. Voy, ne aldading unda? Hozir sizlar bilan oyimga prank qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, soya charchamadingizmi? Yo'q, nega charchayman? Ne bilan qarab turibsan? Degab aytmoqchi edim sizga. Nima gap? Bitta qiz yaxshi ko'rib qoldim, karachi. Yaxshi-ku, qayerda turadi, nima ish qiladi? Yaxshi qiz, xarakteri ham yaxshi, gilamnis meni yaxshi ko'radi, tushunadi. Assalomu alaykum. Yaxshi ko'rgan sohasida o'qigan, o'zi yaxshi ko'rgan sohasida ishlaydi. Yaxshi qiz oyi. Nima ekan ukasi? Doktor bo'lib ishlaydi. Yaxshi-ku. Adresini olib bersang, men qo'lim bilan borib hal qilib kelaman. Bitta muammo bor-da faqat. Nima muammo? Turmushga o'xshamagan bolasi bor. Ne shuni boshida aytmading? Mana shunaqa urishishingizni bilib aytgim kelmadi-da. Nima emas san o'xshaman. Turmush bo'lmadi deganni. Assalomu alaykum. Turmush bo'lmagan ayol baxtli bo'la olmaydimi? Har bitta ayol baxtli bo'lishga loyiq. Olib berasizmi shunda? Ko'zidan yosh oqizmasang, baxtli qila olsang, o'tmishini eslatmasang, bolasiga otalik qila olsang, olib beraman. Menga qarang, siz qanaqa onasiz siz? Qolgan bolalar mana shunaqa onasiga mana shunaqa aytib ko'rsa, uyda haydaverib so'kib tashlaydi. Qanaqa onasiz? Ha, yaxshi ko'rmay har narsa bo'l. Sen javobini beraver, men senga originalidan topaman. Men urushaman. Yaxshi ko'raman deyapsan-ku o'zing. Hazillashdim, bolasi-yu. Voy, ne aldading? Bolasi-yu, erda ajrashmadi.